Assalomu alaykum. Kodingiz uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslarga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan Xudo xohlasa, result set mavzusi haqida gaplashishni davom etamiz. Ya'ni o'tgan darsda biz mana bu connectionlarni traketga olib, yozilgan kodlarimizni traketga olib, ularni connection oxirida close qilishni ko'rgan edik. Endi bu yozilgan kodlarning hammasini bitta metodda chiroyli qilib yozib qo'ydik. Endi kelinglar, deylik yangi bitta metodni ochamiz. O'sha metodimiz bizga movie degan obyektlar listini return qiladigan bo'lsin. Ya'ni get movie list degan metod bo'ladi. O'sha movie listga mana shularni yozib qo'ysak va metodimiz chiroyli qilib movie larni barchasini obyektga o'rab return qiladiganini ko'rib qo'ysak. Demak, bitta metod otib olamiz. Public delete list of movie degan klassimiz ochishimiz kerak bo'ladi. Movie.to yoki movie entity hozircha movie deb o'zini ochib ketaveramiz. Demak, movie klassini yaratdik. Unda mana shu qiymatlar bo'lishi kerak. Ya'ni ID, mana bu yerda deylik bizda keyin mana shu bunday otib olsak-chi, bunday qilib. Bunday qilib otib olsak, bunday qilib mana yozib ketgan. Mana buni qilib, demak bizda ID bo'lar ekan, shu yozishga erinyapmizda hozirgina. Xo'p, o'ylamayman-chi siz nimani bilasiz? Mana bu class ochishni, private field nima narsa, getter setterlarni hammasini bilasiz. Va bilmasangiz xavotir olmang, biz darslarimiz bor, aynan shu nima bo'lgan. OP darslari bo'yicha darslarimiz bor, ulardan bemalol o'qib o'rganishingiz mumkin. Xo'p, bundan tashqari men o'zim shu offline va onlayn darslarni offline va onlayn darslarni o'taman. Xo'p, bitta credit deb qilsak bo'ladi. Offline darslar berish bo'yicha bir necha yillik tajribam bor. O'quvchilarim bilan biz shu offline darslar o'tib, bularga shu Java'ni boshidan oxirigacha o'rgatganman. Ularga shu o'quvchilarim yaxshi, sekin-sekin ularning soni ham ko'payapti. Demak, klassimizda mana shu fieldlarimiz bor ekan. Constructor ochishimiz shart emas. I mana bu yerda generate qilib, mana alt insert qilib, getter setter qilib, getter setter ma'lumotlarni getter setter metodini yaratib qo'yamiz. Xo'p, mana bularni shu short keywordlardan foydalanib yaratsak ham bo'ladi, ammo mana bu ishxonam bergan kompyuterda nimagadir kichiroq ekan, shu insert ishlamayaptimi, bilmadim, xullas ishlata olmadim. Xo'p, mana bu turaversin. Endi nima qilamiz? Mana shu movie'ni o'zi bu yerda avto import qilib qo'yildi. Listni return qilyapmiz va get movie list degan metod yaratamiz. Demak, bu metodimiz vazifasi ma'lumotlar bazasiga ulanib, undagi barcha movie'larni hammasini bitta ro'yxatga joylashtirib, o'sha ro'yxatni return qilish kerak bo'ladi. Xo'p, mana shu joyda mana bunaqa kod yozsak bo'ladi. Mana mana shuni hammasini o'zi chiplatib, kopiya qilib, mana bunga chiplatib, kopiya past qilib, ya'ni o'tgan darsdagi kodlarni chiplatib qo'ydik. I mana bu joyda biz nima qilamiz? Movie yaratamiz. Movie obyekt yaratib, movie teng new movie qilib, endi qaranglar. Buna qilsak bo'ladi. Movie.set ID deb tepada yozib qo'ygan ID bor-ku, o'shani set qilib qo'ysak ham bo'ladi. Mana qil. Yoki mana qilsak bo'ladi. Movie.set masalan, title desak-da, mana o'zgaruvchini olib, uni alohida bitta mana qiymatni olib, alohida o'zgaruvchiga joylashtirib, keyin o'sha o'zgaruvchini set qilib o'tirmaymiz-da, mana qilib, to'g'ridan-to'g'ri set qilib ketaveramiz. Buna qiladigan bo'lsak, kamroq kod yozgan bo'lamiz-da. Hozirgi holatimiz uchun shunaqa qilib ketganimiz ham ma'qulroq. Chunki bu yog'ini siz tushundingiz, o'zingiz bilasiz. Movie.set agar tushmasa, shu oddigina to'g'ridan to'g'ri o'zini set qilib ketsangiz ham bo'laveradi. Xo'p, durationga mana buni olamizda. Bilasiz, tushunib, mana bunga qo'yib qo'yaveramiz bo'ldi. Xo'p, yana yozamiz movie.set created date-ga mana bu created date-ni olamiz. Ha, agar mana shu yerda hozirni ishlari bilan tekshirish kerak bo'ladigan bo'lsa, уже buni alohida o'zgartirishga olish kerak yo alohida tekshirish kerak va hokazo. Set deylik, mana bu yerda created date i publish date, publish date ga mana shuni qilib qo'ydik. I oxirida rating ham bor ekan. Rating ham mana bu yerda set qilib qo'yamiz. Movie.set mana bu yerda rating va mana shuni o'zini yozib qo'ydik. I mana mana buni olib tashlasak ham bo'laveradi. I mana bu kerak emas bizga. Demak, obyekt yaratildi, o'sha obyektga kerakli ma'lumotlar set qilindi. Endi biz mana bu joyda deylik bitta list of movie ni yaratib qo'yamiz. Movie list new
listi qilamiz. Va o'sha movie ro'yxatiga mana bu yangi yaratilgan movie'ni qo'shib qo'yamiz mana. Har bir yangi movie obyekt yaratiladi va u ro'yxatga chiqiladi, qo'shib ketaveradi. Va oxirida hamma narsa piki-piki bo'lgandan keyin mana shu movie listni berib yuboramiz. Agar bizda bironta ham movie bo'lmasa, ya'ni mana result 0 return qilsa, while ichiga bironta ham bir marta ham kirmaydi va oxirida return bo'layotganda mana shu bo'sh movie listni biz return qilib yuboramiz va hokazo. Xo'p, endi buni agar ishlatib ko'rmoqchi bo'lsak, demak biz nima qilamiz? List of movie larni olib turib, mana movie list deng, mana bir nima deb get sa. Hozir get mana buni ishlata olmaymiz. Urchi beradi. Nima uchun? Chunki biz static methodda turibmiz. Static methoddan instance methodni chaqira olmaymiz. Instance method deganda bu static bo'lmagan method nazarda tutilyapti. Mana buni static qilib qo'yamiz. Shu bilan hamma narsa go'zal bo'ladi. Xo'p, endi buni olamizda oddiygina konsolga chiqarib qo'ysak, bizda nima bo'ladi? Xotiradagi turgan adresa chiqadi, ya'ni movie'larning hash kodlari chiqadi. Nima uchun? Chunki biz toString methodni bermaganmiz. Demak, shu movie'dan agar hozir toString methodni yozib qo'ysang, o'sha generate toString tirs qilamiz, shu bilan xudo xolasa mana chiplatib ishga tushib ketaveradi. Xo'p, endi o'zini ko'radigan bo'lsak, ha, yana bu o'sha xatolik. Chunki men har bir darsga qaytadan video yoki loyiha ochyapman, o'zi esdan chiqib qolyapti. Nimalarni qo'shish, library'larni qo'shish. Agar bu Maven'da bo'lganda, Maven'da prosta copy paste qilib qo'ygan bo'lardim. Shu bilan o'zi nimani yaratgan bo'lar edi. Xo'p, mana bu GDB bo'lib qoldi. O'zini to'g'rilab qo'yamiz. GDBC, GDBC lesson 13. Buni bosib olamiz, shiplatib olamiz. Qilamiz, shuning bilan xudo xolasa mana bismillah deb yuboramiz, chiroyli bo'lib chiqadi ma'lumotlar. I mana bu hozir hammasi bitta qatorga chiqdi mana. Mana bu bizda birinchi kino bo'ldi. Hop, undan keyingisi ikkinchi kino bo'ldi va hokazo. Endi sizlar mana shu joyda fordan foydalanib, ularni alohida chiqaring demoqchi edim, keyin o'zini prosta chiqarib qo'yamiz mana. Movie deb out va umumiy berib qo'yamiz. Dajib buni ham method reference dan foydalanib kichraytirsak ham bo'ladi. Va hokazo. Ishlatib yuborsak, mana mana shunaqa qilib hozir bitta tekst bo'ldi. Agar mana bunga tushunmagan bo'lsangiz, oddiy for ishdan foydalanib konsolga chiqarsangiz bo'ladi. Bo'lag'on. I mana movie'lar chiqdi. Xo'p, bu darsimiz ko'payib ketdi. Mana shu joyda buni to'xtatamiz. Mana bitta kichroq mavzucha qolib ketgan edi. O'shani keyingi darsda xudo xohlasa gaplashib, shu result set mavzusini ham tugatib qo'yamiz. Demak, bu darsimizda sizlar bilan getMovieList metodini yozdik. U bizga ma'lumotlar bazasiga ulanib, o'sha ma'lumotlar bazasidagi barcha movie'larni olib, ularni movie obyektiga set qilib, o'sha obyektni listga joylashtirib va oxirida o'sha listni bizga return qildi. Asosiy kodimizdan, asosiy joyimizdan oddiygina metodni chaqirib qo'ydik. Qolgan barcha vazifani o'sha metod o'z zimmasiga olib, o'zi chiki-piki qilib tashladi. Xo'p, shuning bilan bu darsimizni tugatamiz. Keyingi darsgacha charchamang, omon bo'ling, o'zingizni asrang va har doimgidek not be silly and develop your brain.